O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Qurbon hayiti munosabati bilan O'zbekiston xalqiga tabrik yo'lladi. Unda jumladan shunday deyiladi: "Muhtaram yurtdoshlar, siz azizlarni, butun xalqimizni tinchlik, mehr-oqibat va hamjihatlik fazilatlaridan tobora obod va munavvar bo'layotgan yurtimizga kirib kelgan Qurbon hayiti bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Ushbu saodatli damlarda barchamizga bu ulug' ayyomning ruhi va shukuhini chuqur his etib, el yurt biz bilan birgalikda shunday yorug' kunlarga yetkazgani uchun yaratganga cheksiz shukronalar aytamiz. Xalqimiz hayotida ezgulik, mehr-muhruvat, saxovat va olijanoblik ramzi sifatida mustahkam qaror topgan Qurbon hayiti bugungi kunda biz uchun barcha sohalarda inson qadri yetakchi o'ringa chiqayotgan yangi O'zbekistondagi keng ko'lamli islohotlar mazmuniga naqadar uyg'un va hamohang ekani bilan yanada ahamiyatli bo'lib bormoqda. Ayniqsa mahalla va xonadonlarimizda tinchlik, osoyishtalik, do'stlik va ahillik muhitini mustahkamlash, keksalar, yoshlar va xotin-qizlar, kam ta'minlangan oilalar haqida g'amxo'rlik qilish, hech kimni mehr va e'tibordan chetda qoldirmaslikka qaratilgan ezgu ishlarimizni muqaddas dinimiz, uning insonparvarlik mohiyatini o'zida yaqqol ifoda etadigan ushbu fayzli bayram biz uchun ibrat maktabi, kuch-g'ayrat manbai bo'lib xizmat qiladi desak, ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Aziz do'stlar, qalblarimiz quvonchga to'lgan ushbu yorug' kunlarda keyingi yillarda mamlakatimizda azaliy diniy qadriyatlarimizni tiklash, muqaddas qadamjolarni obod qilish borasidagi ulkan ishlar, yurtimiz mo'min musulmonlarning ibodat arkonlarini, jumladan haj va umra ziyoratlarini erkin amalga oshirishlari uchun yaratib berilayotgan qulay sharoitlar haqida so'z yuritishimiz tabiiydir. Qisqa muddatda Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Moturudiy xalqaro ilmiy markazlari tashkil etildi. Abu Iso Termiziy, Abu Muin Nasafiy, Sulton Uvays Qarani, Buzuk Ota yodgorlik majmualari tubdan obod qilindi. Yangitdan barpo etilayotgan Imom Buxoriy yodgorlik majmuasi va Islom sivilizatsiyasi markazida qurilish va jihozlash ishlari jadal davom ettirilmoqda. Shular qatorida ko'plab shahar va qishloqlarimizda muhtasham masjidlar barpo etilmoqda. Keyingi 7 yilda 60 mingdan ziyod yurtimiz musulmonlari haj amallarini bajardilar. Shu kunlarda yana 15 ming nafar vatandoshlarimiz ikki muqaddas shahar Makka va Madina ziyoratiga borib, o'zlarining ezgu orzularini amalga oshirishmoqda. Pok niyatlar ijobat bo'ladigan mana shunday ilohiy lahzalarda ularning barchasiga chin dildan haj ibodatlarni to'liq ado etib, yurtimizga sog'-omon qaytib kelishlarini tilab qolamiz. Muhtaram yurtdoshlar, siz azizlarni muqaddas Qurbon hayiti bilan yana bir bor tabriklab, barchangizga sihat-salomatlik, xonadonlaringizga tinchlik, xotirjamlik, fayzu baraka tilayman. Ulug' ayyom barchamizga muborak bo'lsin. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti.